ulug'lardan so'rashgan ekan. Mal farah, shodlik, quvonch nima desa, obod, tinch yurtda farzandlar davrasida oilangiz bilan to'kin dasturxon atrofida o'tirish bu haqiqiy quvonch ekan. O chetlarga chiqib sayri sayohat qilib yurish demayaptilar ulug'lar. Yurtingiz tinch, uyingiz tinch, bola-chaqangiz tinch, tanijoningiz sog', bola-chaqangiz sog'. Huzur halovat bilan bir dasturxon atrofida o'tirsangiz bola-chaqangiz bilan. Bundan katta huzur yo'q azizlar. Ota-ona ko'zini oldida farzandi osh yesa, o'zi qotgan nonni suvga botirib yesa osh yeganday bo'ladi. O'shani huzurini tanada tuyadigan ota-ona bo'ladi. Ro'zg'or shunaqa bir orom maskani bo'ladi. Lekin afsuski, hali hamon 10 yil yashadi, 20 yildan beri yashab turibdi. Lekin uyida sakinat yo'q, huzur-halovat yo'q.